Do'stlar, hammaga xayrli kun. Exot platformasidagi yangi chiqqan funksiyalarni biz hozir tahlil qilamiz. Siz bilan qanday funksiyalar paydo bo'ldi va ularni qanday qilib o'zingizni maktabingizga joriy qilishingiz mumkin. Birinchisi bu vazifalar bazasi. Bu o'zi nima degani? Vazifalar bazasi bu siz kurs yoki darslaringizdagi vazifalaringizni saqlab qo'yadigan joy. Nimaga va qachon kerak bo'lishi mumkin? Agar sizni bitta yoki bir nechta kurslaringizda takrorlanadigan savollaringiz bo'lsa, siz ularni har safar yaratib o'tirmaysiz va shunchaki bazadan olasiz. Bitta misol keltiraman, qachon bu juda ham foydali bo'lishi mumkin. Aytaylik, siz Exotda xodimlaringizni o'qitish uchun ishlatasiz va har bir bo'lim uchun, sotuv bo'limi, marketing bo'limi, qo'llab-quvvatlash bo'limi va boshqa bo'limlar uchun sizda takrorlanadigan savollar bor. Masalan, kompaniyamiz qadriyatlarini aytib bering yoki sizni ish o'rningizda qanday KPI mavjud va hokazo. Va shunga o'xshagan savollarni siz har safar har bir dars, har bir kurs uchun yaratib o'tirmaysiz. Siz bir marta bazaga saqlab qo'yasiz va undan keyin bazadan olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Keling endi buni qanday qilib platformaning ichida sozlash mumkinligini ko'rib chiqamiz. Biz maktabimizni katalogidamiz va bu yerga o'tishimiz uchun kurslar bo'limiga o'tamiz. Va o'ng tarafda ko'rishimiz mumkinki, barcha kurslar, video kurs, matnli kurs, kurs paketlari va tagida vazifalar bazasi paydo bo'ldi. Shu yerga bosamiz va bu yerda ko'rishimiz mumkinki, qanday vazifalar oldinroq sozlangan. Masalan, Newtonning 3-qonunini aytib bering. Bu yerda savol sarlavhasi, javob turi, murakkabligi, qaysi darslarga qo'shilganligi, taglar, masalan, va kim qo'shganligi. Agar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, siz savollaringiz ko'p bo'lsa, filtrlab ularni tanlab olishingiz mumkin. Masalan, javob turlari yoki murakkabligi bo'yicha qaysi kursga qo'shilgan, qaysi darsga, kursning ichidagi va qanday taglar kiritilganligi haqida. Biz qo'shish uchun savolni ushbu nuqtaga bosamiz va ko'rishimiz mumkinki, savol xuddi o'sha oddiy amaliyotdagidek sozlanadi. Siz vazifa turini tanlaysiz, masalan, qisqa javob. Shu boya aytganimizdek, o'sha savolni qo'shamiz. Savolni kiritdik, xohlasak biz video qo'shishimiz mumkin, audio yoki boshqa fayllarni ham qo'shishimiz mumkin, agar bizga kerak bo'ladigan bo'lsa. Va murakkabligini tanlaymiz. Masalan, bu past, juda ham oson savol deb aytaylik. Va bu yerda tagni kiritishimiz mumkin. Tagni masalan ko'rishimiz mumkin, qadriyat, fizika va xohlasam qadriyat tagini kiritaman, xohlasam boshidan yaratishimiz mumkin. Qanday qilib yaratamiz? Shunchaki shu yerga yozamiz. Masalan, test deb yozsak, tag yaratish bo'ldi. Tag yaratildi va saqlab qo'yiladi. Qadriyat tagini olib qo'yamiz va saqlash. Bo'ldi. Endi vazifamiz bazaga tushdi va endi siz har bir darsni ichida xohlagan joyingizda bu vazifani, mana shu savolni darsni amaliyotiga qo'shishingiz mumkin. Keling endi ushbu vazifani biz qaysidir bir kursni ichiga qo'shamiz. Kurslar bo'limiga o'tamiz va kursni tanlaymiz. Kursning ichida modul, darslar va mana darslarni olamiz. Amaliyotiga kiradigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkinki, oddiy amaliyot va pastda yangi vazifa qo'shish joyida vazifalar bazasidan olish degan joy paydo bo'lgan va biz mana shu savolni vazifalar bazasidan olamiz. Kompaniyamiz qadriyatlarini aytib bering. Bu yerda filtrlar ham mavjud. Qo'shish. Tayyor. Endi savol bazamizdan mana shu darsni amaliyotiga kelib tushdi. Bundan tashqari siz savolni nafaqat vazifalar bazasining ichidan sozlashingiz mumkin, balki darsning ichida ham sozlashingiz mumkin. Bu qanaqa qilinadi? Aytaylik, siz kurs yoki dars yaratdingiz va hammasini shuni ichida hamma vazifalarni yaratib qo'ygansiz. Va bundan keyin ularni bazaga yubormoqchisiz. Buni qanaqa qilish mumkin? Yana masalan, test yaratamiz. Ushbu testni yaratganimizdan so'ng shu nuqtaga bossak, bazaga qo'shish. Va bu bazaga qo'shildi. Bo'ldi. Bundan keyin o'quvchilar hammasini o'zlari amaliyotda ko'rishlari mumkin. Birinchi savol ham bor va ikkinchi savol ham bazaga qo'shilgan. Yana qaytib keladigan bo'lsak, tekshirishimiz mumkin. Bazaga qo'shildi. Keling endi ikkinchi yangilanishga o'tamiz. Bu vazifalarni tushuntirish. Bu nima degani? O'quvchi testni tugatgandan keyin ushbu izoh ochiladi.
nimaga va qachon bizga kerak bo'lishi mumkin? O'quvchilar o'z xatolarini shunchaki ko'rishlari emas, balki qayerda xato qilganliklarini bilishlari uchun. Misol, ingliz tili misolida shunaqa gap bor. This va bu yerda to'g'ri javobni, to'g'ri variantni tanlash kerak. Is yoki are. A laptop. Va o'quvchi testni tugatgandan keyin, javob bergandan keyin shu savolga unga izoh ochiladi. Is bu to'g'ri javob, chunki laptop bitta. Agar u ko'p bo'lganida are ishlatgan bo'lar edik. Shunaqa qilib misolni tushuntirish mumkin, ya'ni vazifani. Qanaqa qilib buni sozlash mumkin? Keling, ushbu misolni olamiz va qilib ko'ramiz. Albatta, bu izohni ham vazifalar bazasida, ham oddiy amaliyotda ham qilish mumkin. Bu muammo emas. Bo'shliqlarni to'ldirishni yozamiz va savol qo'shganimizdan keyin esa biz izoh qo'shish tugmasini bosamiz. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda tushuntirilgan. Va biz izohni xohlagan formatimizda o'zi qo'shishimiz mumkin. Bizning misolimizda hozir bu matn, lekin matndan tashqari siz video qo'shishingiz mumkin. Masalan, ushbu videoni ko'rib chiq yoki audio yoki qanaqadir checklist yoki Notion bilan integratsiya va boshqa ko'plab formatlarda hammasini qilish mumkin. Keling, tushuntirishimizni olamiz. Tagda masalan ingliz tili deb yozib qo'yishimiz mumkin. Va yuqori aytaylik murakkablik. Bo'ldi, saqlandi. Va savol bizda bor va izoh ham bizda bor. Va endilikda 3-yangilanishimizga o'tamiz. Bu maktab taglari. Ya'ni maktab katalogida kurslarni taglar orqali guruhlash nimaga va qachon kerak bo'ladi? Agar sizni maktabingizda turli yo'nalishlar bo'yicha turli kurslar mavjud bo'lsa, siz ularni navigatsiyasini osonlashtirishingiz mumkin. Va hozir qadamlarni ko'rib chiqamiz, buni qanaqa qilib qilishni. Birinchi qadamimiz bu kursni ichida tag sozlash va ikkinchi qadamimiz maktab sozlamalarida tagni qo'shish. Keling, misolda va hammasini sozlamalarini ko'rib chiqamiz. Maktabimizga o'tamiz va ushbu maktabga kirsak, ko'rishimiz mumkinki, katalogda bu yerda turli taglar paydo bo'ldi. Hozir bizda barchasini ko'rsatyapti va agar men Figmani bosadigan bo'lsam, faqat Figma bo'yicha kurs yoki fizikani bosadigan bo'lsam, faqat fizika bo'yicha kurs va dinamika xuddi shunaqa. Agar sizda kurslaringiz ko'p bo'lsa, siz mana shunaqa qilib guruhlashingiz ularni mumkin. Aytaylik, bu SMM bo'ladimi, buxgalteriya bo'ladimi yoki boshqa qanaqadir kurslar bo'ladimi, dasturlash bo'lishi mumkin va hokazo. Keling, buni sozlamasini ko'rib chiqamiz bizning maktabimizdan. Ko'rib turganingizdek, bu katalogda hech narsa yo'q, hech qanday tag yo'q. Qanday qilib qo'shish mumkin? Aytganimizdek, birinchi qadam bu kursni ichiga tag qo'shish. Ya'ni kursni sozlamalariga o'tamiz. Aytaylik, ushbu kurs sozlamalar va pastida mana taglar bo'lishi mumkin. Masalan, bu yerga yozib qo'yaman. Test. Tayyor. Kurslarga qaytamiz. Endi maktabim bo'limiga o'tamiz. Maktabim bo'limida esa katalog va footer bo'limiga o'tamiz. Bu yerda pastroqda mana taglar mavjud. Ko'rib turganingizdek, test hozirgina sozlab qo'ygan tagimiz test bu yerda paydo bo'ldi. Biz uni tanlaymiz va saqlashni bosamiz. Endi maktab katalogiga o'tsak, ko'rishimiz mumkin, mana test degan tag paydo bo'ldi. Biz uni bossak, mana ushbu kurs bo'ladi. Do'stlar, umid qilamizki, bu qo'llanmamiz sizga foydali bo'ldi va siz hammasini qanday sozlashni o'rgandingiz. Agar savollaringiz qoladigan bo'lsa, albatta bizni qo'llab-quvvatlash markazimizga murojaat qiling. Kuningiz xayrli o'tsin.